2022 yılının 19. noyabr sanası. Azizler bugün Norovlar xonadonda, bugün Sodiqovlar xonadonda katta to'y, katta tantana, bazmu jamshid. Çünkü bugün Norovlar shirin niyatlar bilan mana shu Allohni go'zal ne'mati bo'lmuş farzand nasib etgan. Qanchadir yillar oldi, uni sal kiyroq bilamiz. Hamma xursand bo'lib unga baxtiyor. Ya'ni kim Alloh baxti bilan yor bo'lsin deya mana shunaqangi bir chiroyli ismni qo'yishgan. Mana shu yigit o'sib ulg'ayib bugun kiyovlik tonini kiydi azizlar. Bugun chimildiq nasib etdi. O'ziga munosib qayliq topdi. Ya'ni kim Mashhuraxon. Biz mana shunday ikkala yoshimizga uzoq umr tilaymiz, baxtli saodatli bo'linglar. Bugun mana shu Navoiyimizdagi eng porloq, eng go'zal to'yxonalardan biri Oqsaroy to'yxonasida bu ikkala yoshimizni baxt visol to'ylarini tomosha qilamiz. Shunday ekan, bemalol hamma ishlarni yig'ishtirib qo'yib, televizor qarshisiga yaqinroq kelib, televizor qarshi kelin yo keldi degan gap bo'lyapti. Mayli, chiqsa biz pastga tushaveramiz. Hamma ishlarni yig'ishtirib qo'yib, bemalol pultni qo'lingizga olib, balarroq qilib balarroq ular ha aytganday hurmatli muhtarama ayollar oshxonadagi bor yumushlarni xullas qilam uydagi hamma yumushlarni ziyotisini bitirib bo'lib ovqatni choylarni ziyotisini keltirib qo'yinglar chunki o'tadigan 3 soat to'y mobaynisiz o'rningizdan tura olmaysiz chunki juda ham chiroyli juda ham fayzli juda ham ko'rkam to'y bo'lishi ko'zda tutilyapti mana ko'rib turibsiz bundan oldingi kadrlarda ham to'yxonada qanaqangi atmosfera ya'niki muhit tarovatini shunday ekan azizlar barchaga yoqimli prosmotr tilaymiz. Bugun bizni balkim tongda ko'rayotgandirsiz, balkim kunda, balkim kechda, balkim tunda. Kunni qaysi mahalda ko'rishdan qat'i nazar barchangizga yana bir bor assalomu alaykum barcha tayyor bo'lsa. Yana bir necha daqiqadan so'ng bugungi kunimizni qurolli hamda qurolichasiga bag'ishlangan go'zal oqshomni, visol to'yini boshlaymiz azizlar. Barchaga yoqimli prosmotr. Shunday desa bo'ladimi? Bo'ladi albatta, ketdik.